o'zbekiston rossiyadagi migrantlar uchun patentdan kelishuvga o'tishni taklif qildi yangi chora mehnat qilayotgan o'zbekistonliklarning huquqiy maqomini yaxshilashga va rossiya federatsiyasiga mehnat muhojirlarini tashkiliy ravishda jalb qilishni oshirishga yordam beradi bu haqda respublika bandlik va mehnat munosabatlari vazirining birinchi o'rinbosari erkin muhiddinov ma'lum qildi patent emas balki boshqa hujjat deylik ishga taklifnoma ishlashga ruxsatnoma patentlar -e uchun oylik to'lov qilishni emas balki rossiyada soliq to'lashni nazarda tutayotgan hujjatlar ya'ni ish beruvchi haqdan olib qoladi lekin xodimning o'zi migrant to'lov qilmaydi deb tushuntirdi muhiddinov